Tolibon Afg'onistonda yangi hayot qoidalarini e'lon qildi. Afg'oniston Islom amirligi foizlar bilan bog'liq har qanday faoliyatni taqiqlaydi. Barcha qarzlar va foizlar bekor qilinadi. Giyohvand moddalarni o'stirish, giyohvand moddalarni sotish yoki sotib olish vositalari bundan buyon o'lim jazosiga hukm qilinadi. Barcha qonli janglar bekor qilindi. Bundan buyon barcha tortishuvlar islomiy shariat sudidan o'tadi. Endi ixtiloflarning qonuniy yechimi yo'q, faqat shariat sudidan tashqari. Bundan buyon folbinlik, sevgi afsonlari, bashorat qilish, qabrlardagi shirklar qattiq jazolanadi. Bacha ba'zi voyaga yetmagan o'g'il bolalarning yoki qiyofasida erotik raqslarni ijro etishga jalb qiluvchi jinsiy qullik turi Afg'oniston va Pokistonda keng tarqalgan. Bunday holatlar ham o'lim jazosiga hukm qilinadi. Ayollar uylaridan hamrohsiz chiqishlari mumkin, lekin hijob majburiy holga aylanmoqda. Tezkor xabar: Qarshida piyodalar yo'lakchasidan o'tayotgan ona va uning aravachadagi farzandini mashina urib yubordi.